Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala şerefil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Bugünkü mavzuumuz istiva meselesi hakkında. Bana şu Müslümanlar ortasında ihtilafke, düşünmeçlikke, bazı bir oranlarda fitneye sebep olayken ayrı meselelerden muhalece gendeyip olduk. Maksadımız halkımızı bana şu saf ilimden bahraman kılış, cahilliğini ketkiziş, ortadaki ihtilaflarını kötarış ve ata babamız uşak degen akide ve mezhep yoluyla adamlarını kaytarıştık. Bugünkü mavzuumuz Ar-Rahman alal arş istiva. Rahman bo'lgan zot arşke istiva kıldı. Kur'an-ı Kerim'de Allah Ta'ala'nı arşke istiva kılgeni hakkıda bana ayetler var. Ana şu istivanın manası hakkında köp bahs münazaralar var. Ana şu ayetlerini biri de Allah Teala aytadı, estağidu billah. İnne rabbakumullahu allazi halaqas semavati vel arda fi sitteti ayyamin thumma istava alal arş. Elbette parvardigoringiz Allah şunday zotdir ki osmonlar ve yerini 6 günde yaratıp sonra özü arşke istiva kıldı. Arşke istiva kıldı. Şunday deyimiz. Mana arş. Arş, birodarlar, mahluk. Arş avval bo'lmagan, Alloh taolo uni yaratgan. Arş, mahluk. Endi biz arş deganda, bizda arş deganda o'tiriladigan narsa tushuniladi. Odamlarning kallasida birinchi arş degan so'z kelganda shu narsa keladi. Odamlarning qo'lidagi, odamlarning orasidagi ma'no o'tiriladigan kursi tushuniladi. Endi Qur'oni Karimda arş ikki xil vasf bilan kelgan. Birincisi, ko'tarib turilishi bilan qaydlanib zikr qilingan. Astagfirullah. Alladina yahmiluna al-arsha va man havlahu. Arshni ko'tarib turganlar va uning atrofidagilar. Ya'ni va yahmil arsha robbika fawqahum yawma idin 8. U kunda Parvardigoringning arshini 8 tasi ko'tarib turadi. Ya'ni 8 ta farishta ko'tarib turadi deydi. Demek, birinchi ma'nosi u ko'tarilib turiladigan narsa. Farishtalar tomonidan. Ikkinchi ma'nosi Arş mutlak zikir kılıngan. Ve huve Rabbul Arşil azim. O, uluğ arşinin Rabbisidir. Bana şu olumda ulamalar kötarış bilen kayıt kılıp zikir kılıngan arş hakkıda etişedi ki o, farıştalar kötarıp duradigan, farıştalar kötarıp orap duradigan tahttır deyişken. Kötarılıp duradigan tafsir kılışken de. Şimdi mutlak zikir kılıngan arş hakkıda ise ondan mülk irada kılıngan buluşka mümkün deyişken. Mana endi arş haqida aqida ulamoları aytishadiki, arş barcha jismlarni ihota qilib turadigan nurdan bo'lgan ulkan jismdir. Mana ko'tarib turadigan narsa dedik. Farishtalar ko'tarib turadigan birinchi ma'nosi. Endi nurdan bo'lsa qanaqa qilib ko'tarib turadi degan savol tug'iladi. Nurni ko'tarib oladimi? U g'ayb olamidagi narsani idrok qilaman deb harakat qilmaydi. Xuddi qabrda mayit o'tkazib qo'yiladi, keyin kelib gurzi bilan uradi desa qanaqa qilib o'tkazib qo'yadi. U yerga o'tirishli iloji bormi deb turib, bu g'ayb olamiga mana kallamiz bilan kirmaydi, xo'p? Bulopotkamiz o'tmaydi u yerga. G'ayb xabarlari haqida payg'ambarimizdan qanday naql kelgan bo'lsa, qanday oyat kelsa, shunday naqliy dalilni olib ishonaveramiz. Maturidiy mazhab ulamolari Qur'on va sunnatda kelgan, lekin amaliyotga taalluqli joyi bo'lmagan narsalarni ta'vil qilishga urinish shart emas degan. Ya'ni bir masalaki, uni o'qib o'rgansiz, orqasida shu ishni ustida amal turmaydi. Masalan, tahoratga tegishli masalani bahs qilayotgan bo'lsak, savol berdik, javobini oldik, shu javobni ustida bitta amal turadi. Masalan, shu biz kiyayotgan paypoqqa mas torsa bo'ladimi, yo'qmi? Endi masalan, siz bilan bizdan bir savol so'raldiki, uni javobini bersak, uni javobini ustida amal yo'q. Masalan, Odam alayhissalom dafn qilishganida farishtalar kelib, yuvib, kapanlab ko'mib, odam bolalari, mana shu sizlarning sunnatingizlar deyildi. Xo'p. Savol odamlar. O'sha farishtalar yerni kavlayotgandagi lopotkani sopi qaysi daraxtdan edi? Bu ham savol. Ya'ni uni javobini bildingiz. O'sha javobni ustida bir narsa bormi? Yo'q-a. Shuning uchun ustiga amal qo'yilmaydigan masalalardagi savolda, javobida unaqa bir bahsga kirishlikda hojati yo'q.
Balki onun sobitligiga ve ondan iroda qilingan narsaning haqiqati nima bo'lsa, o'shanga iymon keltirdim degan e'tiqodda bo'lishlik lozim deyishgan. Endi arshda nimaligini tushundik. Arshga istivo qildi. Buni qanday tushunamiz? İstivo so'zi arab tilida bir qancha ma'nolarda kelgan. Mana ularni ba'zilarini aytib o'tamiz. Demek istivo qildi degan so'zni ham bir qancha ma'nolari bor. Birinchidan istiqror, o'rnashish ma'nosi bor. İstivo lafzini eshitganimizda aytilganida zehnga birinchi bo'lib keladigan haqiqiy ma'no mana shu o'rnashdi degani. Endi mana shu istivoni o'rnashdi deyilyapti. Bundan boshqa hamma ma'nolar bu majoziy ma'nolar, ko'chma ma'nolar. Shoshilmaymiz xulosaga. Ana istivo qildi deb biz o'rnashibdi degani shoshilmaymiz. Sababi yana bir qancha ma'nolari bor buning. İstivoning istiqror, o'rnashish ma'nosida kelishiga Qur'ondan misol. Qala ta'ala astad billah vastavat alal judi va u kema judi tog'iga o'rnashdi. Bilasizlar, Nuh alayhisalomning kemasi judi tog'iga borib o'rnashgan. Shu yerda istavat o'rnashdi deyapti Alloh taolo. Demek istavoning bitta ma'nosi o'rnashish, joylashish. Yana bitta oyat astad billah vallazi xalaqal azvaja kullaha وَجَعَلَ لَكُمْ مِنَ الْفُلْكِ وَالْأَنْعَامِ مَا تَرْكَبُونَ لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ O'sha zot barcha juftlarni, ya'ni bor mahluqotni yaratdi va sizlar uchun kemalar va chorva hayvonlaridan sizlar minadigan narsalarni paydo qildi, toki sizlar ularning ustiga o'rnashgaysizlar. لِتَسْتَوُوا o'rnashasizlar. İstavoni bitta ma'nosi nima bo'ldi? O'rnashish, joylashish bo'ldi. Ikkinchi ma'nosi Julus va qud o'tirishlik ma'nosi bor. Istavo degan so'zdan o'tirdi degan ma'no ham chiqadi. Imom Taqiyuddin Subki o'zining Asayfus Saqil kitobida shunday deydi. Lug'atda istivoning ikkinchi ma'nosi julus va qud o'tirish ma'nosidir. Bu ma'no esa jismlarning sifatlaridan ekanligi hammaga ma'lum. Julus deganda faqatgina jismlarga tegishli bo'lgan ma'no tushuniladi. Masalan, jalasa desa o'tirdi bo'ladi. İt oturdu, öz içerisinde oturadı. Adam oturdu. Demek cisimlerdeki tekişliği bugün, mana bugünlük için Allah Teala cisimmez. Çünkü Allah Teala'nın otur dedi, bu sözün işlatı bu miydi? Oturuşluk degen sıfatını Allah'a nisbet kımıyız. Çünkü oturuş cisimlerde buladı. Allah cisim bu megendeki bu sıfatı işlatı bu miydi? Şimdi kim istavage oturuş manasını verip, biz bu bilen cisimdeki sıfatını etmeye yapız dese, Alloh taolo istivo qildi, o'tirdi Alloh taolo, lekin jism o'tirganda o'tirdi demayapmiz desa, arab lug'atiga zid bo'lgan gapni aytgan bo'ladi va bu gapi ham botil bo'ladi. Chunki bitta gapi bilan Allohga jismni isbot ham qilyapti, orqasidan inkor ham qilyapti. O'tirishlik jismlarda bo'ladi. Alloh jism emas, Alloh o'tirdi deb bo'lmaydi. Shunda uning isboti olinadi, inkorli shaxsani ifoda qilmaydi. Oqibatda u Allohga jism isbot qilgan mujassima bo'lib qoladi. Alloh taoloning so'ng arshga istivo qildi deb aytgan so'zi arshni paydo bo'lgani haqidadir. Ya'ni arshga istivo qildi degani Alloh arshni yaratdi degani. To'g'ris, arsh yo'q edi, Alloh nima qildi? Uni yaratdi. Istivoni paydo bo'lganiga haqida emas bu oyat. Alloh arshga istivo qildi degani arshni yaratdi degan ma'no. Tushundingizmi? Arshga o'rnashdi degan ma'noda emas bu. Bu As-Sayfus Saqil kitobidan keltirilgan dalil. Mana endi Abdulloh ibn Abbos Alloh taoloni arshga o'rnashdi degan tafsir bergan shu oyatda degan gap bor. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu Allohni arshga o'rnashdi degan tafsir bergan degan so'z bor. Shuni ko'ramiz. Kur'an'da istiva sözünü tafsir edildi İbn Abbas'tan o'rnashish ve o'tirish ma'nosi keltirilgan. Lekin bu haber İbn Abbas'ga to'qib chiqarilgan mavzu haberdir. Bu noto'g'ri haber. İmam Bayhaqiy o'zining Al-Asma va Sifat kitobida bu haberini Muhammad ibn Marvon'dan, u Kalbi'den, u Abu Solih'dan, u İbn Abbas'dan rivoyat qiladi. Lekin yuqoridagi ikkita roviy birodarlar. Bular yolg'onchi odam deb e'tibor qilingan. Qaytaraman. Muhammad ibn Marvondan,
u Kalbiydan, u Abu Solihdan, bu ikkalasi yolg'onchilar silsilasidan bo'ladi. U Ibn Abbosdan rivoyat qiladi. So'ng arshga istivo qildi oyatini Ibn Abbos arshga o'rnashdi, arshga to'ldi, arshga qoyim bo'ldi. U arsh esa taxtdir deb aytgan. Bu mavzu xabar to'qima. İmam Bayhaqi bu xabarni botil ekanligini ta'kidlayapti. Nechta ma'nosini aytdik? İkkita ma'nosini aytdik. O'rnashish, o'tirish. Uchinchi ma'nosi qasd qilish ma'nosida. Bunga misol Qala ta'ala astad billah thumma stava ila sama. Qarang, so'ngra samoya istivo qildi. Birinchi oyatda arshga istivo qildi deyildi. Agar uni o'rnashlik deydigan bo'lsak, samoga istivo qildi deganlar mana tushunamiz. Samoga o'rnashdimi? Samoga o'rnashdimi, arshga o'rnashdimi? Na'uzu billah, biz Alloh taoloni o'rnashdi, joylashdi, makon topdi, qaror topdi demaymiz. Alloh taolo zamon va makondan behojat bo'lgan zot. Bitta oyatda arshga istivo qildi, bitta oyatda samoga istivo qildi. Abu Nasr Abdurrahman Kushayri rahimahulloh aytadi, Alloh taoloning so'ng arshga istivo qildi oyatidan tushuniladigan ma'no arshni qasd qildi. Imom Zarkashi aytadi, bundagi eng to'g'ri so'z Farro rahimahulloh, Ash'ari va balog'at ulamolarining aytgan so'zidir. Ular nima deyshgan? Ular oyatdagi istivo so'zining ma'nosini arshni yaratishga qasd qildi, iqbol qildi degani bo'ladi. To'rtinchisi. Birinchi ma'nosi o'rnashish, ikkinchisi o'tirish, uchinchisi qasd qilish, maqsad qilish. To'rtinchisi tamomiga yetish. Bunga misol istadi billa Valamma balagha ashuddahu wastawa. Musa alayhisalom. Qachonki u voyaga yetib, aqli tamomiga yetgach, yetib to'lgach, biz unga ilm va hikmatni ato qildik. Demek istavani bitta ma'nosi nima ekan? Tamomiga yetish. Shunga ko'ra arshga istivo qildi oyatining ma'nosi qanday bo'ladi? Allohning yaratishi arsh bilan tamomiga yetdi va arshning tashqarisida boshqa biron narsa yaratmadi bo'ladi. Alloh taolo yaratmoqchi bo'lgan narsalar arshni yaratish bilan tamomiga yetdi, arshdan keyin boshqa narsa yaratmadi. Chunki Alloh taoloning barcha yaratgan va yaratadigan narsalari arsh doirasidan chiqmaydi. Chunki wasiya kursiyuhu samawati val ard. Chunki arsh barcha mahluqotlarni o'rab turadi. Birinchi ma'nosi o'rnashish, ikkinchi ma'nosi o'tirish, uchinchi ma'nosi to'rtinchi ma'nosi tamomiga yetish. Beshinchi ma'nosi istilo, egallash ma'nosi. Bunga ana shu shoirning qadimdagi arab shoirlaridan bo'lgan Ahtonning she'ri misol bo'la oladi. Qodista va bishrun alal iroqi min g'oyri sayfin va damin muhroqi. Dar haqiqat bishr ismli odam Iroqni qilichsiz va to'kilgan qonsiz egalladi. Egallash ma'nosi ham bor. Mana shu yerda egallash degani borib o'tirib olish tushunmaslik kerak. Prezident saylovi bugun e'lon qilindi. 46% ga 13% prezident yutdi. Demek prezidentlik kursisini egalladi. Hali u oxiga bormadi. Egallash deganda borib o'tirib olish tushunmaslik kerak birodarlar. Shunga ko'ra Qur'oni Karimdagi istivo so'zi egalladi, hukm qildi, g'olib bo'ldi ma'nolarida bo'ladi. Demek istivoni birinchi ma'nosi o'rnashdi, ikkinchi ma'nosi uchinchi ma'nosi, to'rtinchisi, beshinchisi egallash ma'nosida ekan. Istivo kalimasini shunaqa ma'nolari bor ekan. Ali roziyallohu anhu aytgan, mana kechagi darsimizda aytdik. Inna Alloha ta'ala xalaqal arsha idhoran li qudratihi la makana li zatihi. Alloh taolo arshni yaratdi o'zining qudratini izhor qilishlik uchun. O'ziga makon qilish uchun emas. Aytdik-ku biz kursi qo'yamiz o'zimizga o'tirish uchun, uy solamiz yashash uchun. Bizga makon kerak. Lekin Alloh taolo arshni yaratganda o'zini qudratini xaloqqa ko'rsatish uchun yaratdi. O'ziga joy, makon qilib o'tirish uchun emas, egallash uchun emas. Mana oyatni o'qidik boshida, astagfirullah. Albatta parvardigoringiz Alloh,
shunday zotdirki, osmonlar va yerni 6 kunda yaratib, so'ngra o'z arshiga istivo qildi. Muhammad Ali Sobuni Sofvatut Tafasil kitobida shunday deydi. Mana shu oyat haqida. So'ng arshga istivo qilgan, ya'ni o'zining ulug'ligiga munosib biror o'xshasiz, biror timsolsiz istivo qilgan. Aytdi-ku, masalan, samolyotni zotini, haqiqatini bilamiz, nimaligini, shuning uchun u keldi desa tasavvur qila olamiz. U bunday g'ildiragi bilan yurib kelishi mumkin, trapga yoki bo'lmasa uchib kelishi mumkin. Samolyot keldi deganda ikki xil kelishi bor. Odam keldi deganda yurib kelishi bor. Biz Alloh taoloning arshiga istivo qilganligini, haqiqati qanaqa bo'lganligini bila olmaymiz. Chunki Allohning zoti qanaqaligini bilmaymiz-da. Zotining haqiqatini bilmaganimizdan keyin qana qilib istivo qilganini ham bilmaymiz. O'shuning uchun Sobuni aytibdi, o'zining ulug'ligiga munosib biror o'xshasiz, biror timsolsiz istivo qilgan. Mana shunday tushunishlik birodarlar, oldingi ulamolarning tutgan yo'li. Bir 20 yillar burun bu masalalarni biror so'ramasi degan birodar ishi ham yo'q edi. Ha? Bu masalalarni biz ko'tarmadik. Ma'zur tutasizlar. Bu savollarni biz ko'targanimiz yo'q, lekin shu savollarga javob berib qo'yamiz. Toki muammo bo'lib ketmasin keyin. Imom Ahmad nima degan? Sifatlarning xabarlari qanday kelgan bo'lsa, shundayligicha biror narsaga o'xshatmasdan va inkor qilmasdan gapiriladi. Qanday, nima uchun deyilmaydi? Biror vasf qiluvchi vasf qila olmaydigan va biror ifodalovchi ifoda qilib bera olmaydigan darajada uning o'zi qanday xohlagan bo'lsa, o'sha xohlagandek arshga istivo qilganiga iymon keltiramiz. Oyat va xabarni o'qiymiz, hamda ulardagi narsalarga aniq ishonamiz, sifatlarining qanday ekanini Alloh taoloning ilmiga topshiramiz. Sifatini qanday ekanini Alloh taoloning o'ziga nima qilamiz? Havola qilamiz. Ha, xo'p. Ertaga qiyomat bo'lsa, Alloh mendan meni qayerda deb e'tiqod qilgansan deb so'rasa, men seni Parvardigor kitobi sunnatga muvofiq osmonda deb e'tiqod qilganman desam, menga buni nima zarari bor, deyapti ukamiz. Siz qayerdan oldingiz qiyomatda sizdan Alloh meni qayerda e'tiqod qilgansan deb so'rashini? Xuddi shunga o'xshagandek, arshga istivo qildi, qana qilib istivo qildi, nima deb e'tiqod qilgansan deb sizlardan so'ramaydi. Kalimani so'raydi. Farzni so'raydi, haromni so'raydi. Qonni so'raydi. Musulmonlarning go'shtini yeganimizni g'ibatni so'raydi. Mana shularni so'raydi. Shuni ham aniqlaylik. Bu masalalar, o'sha istivo, yadulloh, aynolloh, bu o'sha ulamolarning etajida turadigan bahs mavzusi edi. Avom xalqqa keragi yo'q edi buni. Bu o'sha ulamolarning 10-20 etajida bahs bo'lar edi, u pastga olib tushmas edi. Endi mana shu savollarda pastga olib tushganlar yaxshi ish qilmadi. Aqli yetmaydigan, ko'tara olmaydigan narsasini olib tushdi, muammo yayilib yotibdi. Sizlardan so'ramaydi, Alloh qayerda deb e'tiqod qilgansan deb. Xotirjam bo'linglar. Istivo haqida ham so'ramaydi sizlardan. Bizga Alloh taolani tanish uchun Qul huvallohu ahad surasi yetar edi. To'g'rimi? Ayting, u Alloh yagonadir. Alloh benuqsondir. Tug'magan, tug'ilmagan Allohga hech kim tegmas. Bo'ldi, shu yetar edi. Mana tafsilotlar ulamolar o'rtasidagi tema edi. Imom Azam rahmatullohi alayh o'zining Al-Vasiya kitobida arshga istivo haqida shunday degan. Ya'ni vasiyatda shunday deyilgan. Alloh taolo arshga muhtoj bo'lmasdan va o'rnashmasdan istivo qilganini tasdiqlaymiz. Alloh yaratdi, muhtoj emas edi. O'rnashmadi unga. Istivo qilganini tasdiqlaymiz. U zot arshni ham, undan boshqa narsalarni ham tutib turuvchidir. Agar Alloh taolo muhtoj bo'lganida olamni vujudga keltirishga va tadbirini qilib turishga qodir bo'lmas edi. Diqqat. Agar o'tirish va joy olishga ehtiyojmand bo'lganida arshni yaratishdan oldin qayerda bo'lardi? Ushbulardan ma'lumki, Alloh taolo bunday nuqsonli sifatlardan oliy va buyukdir. Imom Azamda gapdi. Ha, xo'p, Alloh taolani osmonda desek, osmonda yaratmay turib qa dedi. Agar Alloh taolani arshda o'rnashgan desek, arshga o'rnashgan desek, arshda yaratmay turib qa dedi.
Oddiy mantiq, oddiy filosofiya, oddiy logika. Bitta savol bilan bo'ldi. Osmon yaralmay turib qanday edi Alloh? Arsh yaratmay turib qanday edi Alloh? Javob bormi? Javob yo'q, bo'l tugadi shu bilan. Moturidiy aqidasining eng mo'tabar aqidaviy matnlaridan bittasi bo'lgan siz bilan bizning hamshaharimiz Sirojiddin O'shining Badul Amoli asarida mana shu arshga istivo qilishi haqida aytiladi. Va robbul arshi fawqal arshi walakin bila wasfit tamakkuni wattisali. Arsh robbisi arshdan yuqori, biroq joy olish, o'rnashish vasfidan yiroq. Biz hamshaharimiz Arsh robbisi arshdan yuqori, biroq joy olish, o'rnashish vasfidan yiroq. Arshni robbisi bo'lgan Alloh taolo arshdan oliy, lekin makon olish va birlashish vasfsiz. Xulosa darsimizning nihoyasi. Sobuni aytganidek, so'ngra arshga istivo qilgan, ya'ni o'zining ulug'ligiga munosib biror o'xshashsiz, biror timsosiz istivo qilgan. Abu Hanifa aytganidek, Alloh taolo arshga muhtoj bo'lmasdan va o'rnashmasdan istivo qilganini tasdiqlaymiz. Biz Maturidiy aqidasida Alloh taoloni arshga o'rnashdi demaymiz. Chunki arsh maxluq, maxluq ustiga o'rnashadigan narsa ham maxluq bo'lib qoladi. Arsh Alloh taoloning yaratgan maxluqotlaridan, unga zamon bilan makon bor. Zamon va makonga Alloh muhtoj emas. Oltita taraf Allohning xato qila olmaydi, shuning uchun arshga o'rnashgan demaymiz birodarlar. Arshga istivo qildi deymiz, haqiqatan Alloh taolani o'ziga havola qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakotuh.